Temir yo'llarda yiliga bir marta bepul yurish huquqi borish va kelishga quyidagilarga taqdim qilingan. Assalomu alaykum. Kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Sovet Ittifoqi qahramonlari va shon-shuhrat ordenining 3 darajasi bilan taqdirlangan shaxslarga, yarador bo'lgan harbiy xizmatchilar, ishchilar va xizmatchilardan va 1 va 2 guruh urush nogironlari va ularning tenglashtirilgan shaxslarga, Chernobil AESdagi avariya bartaraf etuvchilarining nogironlariga, 3 guruh urush nogironlari, urush qatnashchilari va ularga tenglashtirilgan shaxslar temir yo'llarda chiptaning 50% chegirmalari bilan yiliga bir marta yurish huquqiga ega. Xabar yoqqan bo'lsa boshqalarga ham ulashing. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling azizlar.